O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev neft-gaz, kimyo va elektr energetikasi sohalaridagi investitsiya loyihalarini yanada jadallashtirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Neft-gaz, kimyo va elektr energetika sohalari sanoat va tadbirkorlik rivoji, aholi turmush darajasiga asos bo'lishi bilan juda muhimdir. Shu bois mazkur tarmoqlarda ko'plab istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilda 2 milliard 730 million dollar investitsiyalarni o'zlashtirish hisobiga neft-gaz sohasida 16 ta, 850 million dollar evaziga kimyo tarmog'ida 17 ta, 1 milliard dollardan ziyod mablag' hisobidan elektr energetikasi bo'yicha 28 ta loyihani amalga oshirish rejalashtirilgan. Yig'ilishda ushbu loyihalar muhokama qilinib, ularning ijrosi bo'yicha mutasaddilarning hisoboti eshitildi. Unda neft-gaz, kimyo va elektr energetika sohalarida bu yil yakunida kutilayotgan natijalar hamda kelasi yilga mo'ljallangan rejalar ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari energiya resurslari tariflarini oshirmasdan, uglevodorodlar qazib olish hajmini ko'paytirish, mahsulot ishlab chiqarishni kengaytirish zarurligini ta'kidladi. Bugungi majlisda O'zbek neft-gaz tizimiga butunlay shu yangicha ishlash topshirig'i berilib, hozirgacha qilgan ishlarimizga tanqidiy baho berildi. Buni asosiy sababi bugungi kunda O'zbek neft-gaz ichki iste'molchilarda to'liq o'zini gazi bilan ta'minlab bera olmayapti. Biz oldimizga shu asosiy vazifa qilib qo'yildiki, O'zbekistonda ishlayotgan chet el kompaniyalarining gazini ishlatmasdan, faqat shu O'zbek neft-gaz tizimi tashkilotlari tomonidan qazib olingan gaz bilan biz to'liq yetkazib berishimiz kerak. Oxirgi 2-3 ta majlisda davlatimiz rahbari shuni ta'kidlayaptilar. Xorij kompaniyasidan 150 dollardan gazni sotib olib, ichki bozorga 40 dollardan sotishimiz bu albatta juda ham katta salbiy ta'sir ko'rsatmoqda bugungi kun faoliyatimizga. O'shani endi joy-joyga qo'yib qo'yish kerak bo'lsa biz o'zimiz qazib olishimizni oshirib qish mavsumigacha shunaqangi tayyorgarlik ko'rishimiz kerakki oldimizga maqsad va vazifa qilib olganmiz. Shu har bitta xonadonni gazi yonib, har bitta xonadonni uyi isiydi bu yil qishda. Biz bugundan yangicha tizimga ishga o'tamiz. Butun shu O'zbek neft-gaz rahbariyati, O'zbek neft-gaz har bir xodimi biz 20 soatlik ish rejimiga o'tamiz. Ya'ni biz har bitta quduqni, har bitta konni yayov aylanib chiqib, har bitta muammoni joyida hal qilishga va'da berdik muhtaram prezidentimizga. Albatta buni ustidan chiqamiz. To'raqo'rg'on, Navoiy, Taxiatosh issiqlik elektr stansiyalarida olib borilayotgan qurilish va modernizatsiya ishlarini tezroq yakunlab, bu yil foydalanishga topshirish, Toshkent va Surxondaryo viloyatlarida zamonaviy bug'gaz qurilmalarini o'rnatish ishlarini jadallashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini yanada keng joriy etish kerakligi qayd etildi. Prezidentimiz tanqidiy ravishda elektr energetika, yoqilg'i energetika, neft-gaz, kimyo sanoatlaridagi amalga oshirilayotgan loyihalarni jadallashtirish, ularni o'z vaqtida kerak bo'lsa vaqtidan oldinroq barvaqt ishga tushirish bo'yicha aniq chora-tadbirlarni belgilab berdilar. Ularning barchasi qo'shimcha mahsulot ishlab chiqarish, eksport salohiyatini oshirish, qo'shimcha elektr energiya ichki bozorni ta'minlash bo'yicha yo'naltirilgan. Jumladan To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasi, Taxiatosh issiqlik elektr stansiyasi, Navoiy issiqlik elektr stansiyalaridagi bug'gaz qurilmalarini barvaqt ishga tushirish, buning hisobiga tabiiy gazni tejash, qo'shimcha elektr energiya, qo'shimcha mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi va bular bo'yicha har bir yo'nalishga mas'ullar belgilandi. Qanday ishlarni amalga oshirish bo'yicha aniq mexanizmi ishlab chiqildi va ushbu loyihalar barvaqt ishga tushirish hisobiga investitsiyalarni o'zlashtirishni kamida 30%ga oshirish, shu jumladan to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarni oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi va bu bo'yicha hozir aniq chora-tadbirlar belgilab ishlarni amalga oshiramiz. Navoiy azot aksadorlik jamiyatida polivinil xlorid, kaustik soda va metanol, Jizzax plastmassa zavodida to'qimachilik sohasi uchun kimyoviy qo'shimchalar ishlab chiqarish loyihalarini foydalanishga topshirish, Yangiyer shahrida amyak va karbamid ishlab chiqarish loyihasini jadallashtirish bo'yicha vazifalar qo'yildi. O'z kimyo sanoat aksadorlik jamiyati tomonidan 17 ta investitsion loyiha, jami 3,5 milliard dollarlik investitsion loyihalar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan 19-yilda jami
847 milyon dollarlik investitsiyalarni o'zlashtirish vazifasi yuklatilgan. Jami 5 ta loyiha ishga tushiriladi. Bular asosan katta loyihalarimiz Navoiy azot aksiyadorlik jamiyatida polivinil xlorid, kaustik soda va metanol ishlab chiqarish loyihasidir. Bu loyihalarni hozirgi kunda ishga tushirish ishlari davom etyapti va sentyabr oyida birinchi polivinil xlorid mahsuloti olinadi. Bu sanoatimizda yanada ishlab chiqarish faoliyatini oshirishga va qo'shimcha qiymatli mahsulotlarni ishlab chiqarishga, eksport bob mahsulotlarni ishlab chiqarish va importni qisqartirishga yo'naltiriladi. Bundan tashqari, dekabr oyida azot kislotasi ishlab chiqariladigan loyihamiz bu ham Navoiy azot aksiyadorlik jamiyatida ishga tushiriladi. Bu ham yurtimizda va eksportga azot o'g'itlarini ishlab chiqarishga juda katta salohiyatli ta'sir ko'rsatadi. Shu jumladan avgust oyida Amofos Maksam jamiyatida modernizatsiyaning birinchi bosqichi avgust oyida ishga tushadi va bu ham sof holda 20 ming tonna yiliga qo'shimcha fosfor o'g'itlarini ishlab chiqarishga o'z natijasini beradi. Davlatimiz rahbari tomonidan aksiyadorlik jamiyatimiz tomonidan olib borilayotgan ishlarga juda ham qoniqarsiz baho berdi. Biz bundan to'g'ri xulosa qilib, amalga oshirilgan holda oldimizga qo'yilgan vazifalarni o'z vaqtida bajarish topshirig'i qo'yildi va buni ishontirib aytamizki, o'z vaqtida amalga oshiramiz. Iqtisodiyotimizni asosiy poydevor sohalar desa bo'ladi. Bu neft, gaz, elektr energetika va kimyo sohasi. Shu 3 ta soha bo'yicha muhtaram prezidentimiz yig'ilish o'tkazdilar. Batafsil har bitta loyiha bo'yicha investitsion loyiha bu 2019-yil yilning oxirigacha qiladigan ishlarimizni birma-bir o'tib chiqildi. Rejalarimiz juda ham katta. Eng asosiy bizning iqtisodiyotimizni, aholimizni energiya resurslarini ta'minlash barqarorligi. Bu deylik, bu yilning o'zida O'zbekistonda To'raqo'rg'onda issiqlik elektr stansiyasi ishga to'liq quvvatiga qo'shiladi. Toxiyotoshda, Navoiyda yangi bloki ishga tushyapti. Bundan tashqari muhtaram prezidentimizga topshiriq berganlar Sirdaryo viloyatida 2 ta energiya blok qurish vodiy aholi uchun va bundan tashqari 2 ta energiya blok qurish markaz uchun. Bu degani hamma loyihalarimizni shu iqtisodiyotimizni barqarorligiga qaratilgan. Bundan tashqari muhtaram prezidentimizga topshiriqlari bilan shu yilda biz 2 ta juda ham katta loyihani boshladik. Bu xususiy davlat sherikchilik asosida amalga oshiriladigan loyihalar. Bu aytaylik Surxondaryo viloyatida quriladigan issiqlik elektr stansiyasi juda ham katta, buni quvvati 1200 megavatgacha bo'ladi va Toshkent viloyatida issiqlik elektr stansiyasi quriladi. Bu tariximizda birinchi marotaba bo'lyapti. Shu loyihalar bo'yicha muhtaram prezidentimiz batafsil bizga topshiriqlarni berdilar. Tizim mutlaqo o'zgariladi. Hozir juda ham kuchli nazorat bo'ladi. Oldimizda juda ham katta rejalar turibdi. Gaz transport tizimasini modernizatsiya qilish bo'yicha eng katta e'tiborimizni muhtaram prezidentimiz bizani qaratdilar. Quduqma quduq, har bitta konni quduqma quduq nazorat qilishga. Chunki eskidan o'rganib qolganimiz hisob kitobni umumiy qilishga o'zlari yo'lini ko'rsatib berdilar. Qanaqa qilishi, nima qilishi bundan buyog'iga aytaman, har bitta qazib chiqarilayotgan kubometr gaz ustida, har bir qazib chiqarilayotgan litr, 1 litr neft ustida juda ham kuchli nazorat tayinlanadi. Iqtisodiyotimiz raqobatbardoshligini ta'minlovchi ushbu tarmoqlardagi investitsiya loyihalarini o'z vaqtida va sifatli amalga oshirish kerak. Bu boshqa turdosh va yondosh sohalar rivojini ham ta'minlab, ko'plab ish joylari yaratadi, dedi prezidentimiz. Yig'ilishda muhokama etilgan masalalar, davlatimiz rahbari kun tartibiga qo'ygan dolzarb vazifalar ijrosini ta'minlash bo'yicha tarmoqlar mutasaddilari o'z axborotini bayon etdilar.